أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أمنا بالقرآن العظيم. Parvardigor olam o'qilgan tilovat Qur'onlar qilingan bu xayriya sonlardan hosil bo'lgan savobi samaralar bilan ehson sohibi sohibalardan o'tgan barcha ota jamoat, ona jamoat, avlodi ajdodlarni, ruhoniyatlarni o'zing bahramand aylab, ular xonadonlariga tinchlik, omonlik, asoyishtalik bergin. Farzandlarni qadamlarini o'zing qutlug' aylab, kelajakda ota-onasini ko'rganda ko'zini quvnatadigan, el yurtiga xizmat qiladigan halol pok musulmoni komil farzandlardan bo'lib ulg'ayishligini o'zing nasib ro'zi aylagin. Aqiqasini sharofatlardan, turli yomonliklardan Allohim o'zing panohingda asra. Barchamiz rushdi hidoyatda bardavom aylab, elimizni, yurtimizni tinchlik xotirjamligini o'zing sarafroz qilgin. Yomonlarni yomonligidan o'zing panohingda asragin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Muborak bo'lsin to'ylar. Marhamat, dasturxon.